Bali. Qo'yavering Ilyosboy, tortaver, tortaver, tortaver. Qo'ya! Ilyos! Bir qamchi qo'ychiganni qo'yingda, ketding. Hey, yoppa! Ilyos, bu safar ololmading. Ololmading, qaytavering halol. Egargacha bo'lmadi. Bu ham mahkamda, bu ham zo'r ushlagan. Chiroyli ayirdingiz deb polvonjon ogohlantiraman ukam, yosh yigitsan, to'daga tashlayapsan. Qayta to'daga tashlaganni bermayman. Ilyosday ko'rsatib 20 metr ko'rsatasan og'ayni. Mayli, yo'q, bu safar beraman senga ukam. Umid polvoni hisobidan qo'yilgan qo'shsarka 300 ming so'm pul, bir servisni Chiroqchidan Abdullaxon polvonimiz kimlar bilan? Nishondan To'lqin akani Tulpor laqamloti bilan, Tufon laqamloti bilan halol qilib berdi. Yosh polvonimizga bitta qarsak chaling. Mana bu qarsaklar ukam sen uchun. Chekinoq bering, chekinoq bering. Kam bo'lmang. Otangga ham rahmat ukam, ot boqqanga ham rahmat. Kam bo'lmang. Polvonlar, hammangiz inobatga.